Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Men Hakima Yusufuna salom va falsafa fanlari doktori professor. Bugun sizlarga falsafadagi umum bashariy muammolarning falsafiy tahlili mavzusida ma'ruza qilmoqchiman. Umum bashariy muammolar yoki boshqacha aytganda global muammolar butun olamni qamrab olgan muammolar bo'lib hisoblanadi. Globallashuv turli mamlakatlarning iqtisodi, madaniyati, ma'naviyati, odamlar o'rtasidagi o'zaro ta'sir va bog'liqlikning kuchayishidir. Globallashuv fransuz tilidan olingan bo'lib, umum bashariy shar degan ma'noni anglatadi. Boshqacha aytganda 250 dan ortiq mamlakatga taalluqli bo'lgan muammolarni o'rganadi. Globallashuv umum bashariy muammolarga birinchi kiradi urush va tinchlik muammosi, ikkinchisi ekologik muammolar, uchinchisi esa ma'naviy qashshoqlashish muammolari kiradi. Mana masalan, urush va tinchlik degan paytimizda biz asosan bundan tashqari ba'zi bir adabiyotlarda bularni maydalab ham izohlagan. Masalan, aholi sonining orta borishi, demografik muammoni umum bashariy deyish mumkin, yoki xavfli kasalliklarni tugatishni ham umum bashariy muammo deyish mumkin. Mana bu kundagi koronavirus epidemiyasi ham umum bashariy muammolarni bitta ko'rinishi hisoblanadi. Mana masalan, urushlar dunyoda hammasi bo'lib 292 yilgina urush bo'lmagan. Qolgan paytlarda doimo urushlar bo'lgan. Urushlarning umumiy soni 15 mingdan ortiq bo'lib hisoblanadi. Urushlar ana masalan 1480-1499 yilda 9 ta urush bo'lgan bo'lsa, 1900 yildan to 1940 yilgacha 892 ga ko'payib ketdi. Hozir agar biz kichkina-kichkina urushlarni ham hisoblasak, insoniyat paydo bo'lgandan beri hozir jahonda kichkina urushlarni hisoblaganimizda 20 mingdan ortiq urushlar bo'lganini bilamiz. Ana endi savol tug'iladi. Urush nima? Urushga eng ko'p ta'rif bergan Jean-Jacques Rousseau, fransuz filosofi va yozuvchisi bo'lib hisoblanadi. Urushlar bu odamlar o'rtasidagi munosabat emas. Urushlar bu davlatlar o'rtasidagi munosabatdir. Odamlar bir-biri bilan tasodifan odam zotda, hatto fuqaroligi uchun emas, balki askarligi, o'zini mamlakat fuqarosi emas, himoyachisi ekanligi uchun bir-biriga dushman bo'lib, bir-biriga qo'liga qarama-qarshi qurol olishga majbur bo'ladi deb Jean-Jacques Rousseau urushlarga ta'rif bergan. Erich Fromm fikricha, nizolar urushlar boylik orttirishga, o'z hukmronligini o'rnatishga intilayotgan siyosiy kuchlar burjuaziya vakillari tomonidan sodir bo'ladi. Oddiy insonlar hech qachon urushga intilishmaydi. Biz haqiqatan ham yer yuzida bo'lgan 7,5 million insonni har biridan so'rasak, urushga rozimisiz deb, ular hammasi bir vakariga yo'q deb javob berishadi. Mana urushlar paytida 3-ta jahon, 2-ta jahon urushi bo'lgan. Bu jahon urushida mana masalan O'zbekiston ham yoki sobiq Sovet ittifoqi ham qatnashgan bo'lib hisoblanadi. Bu urush sobiq Sovet ittifoqi uchun 1941-41 yillardagi urushlar bo'lib hisoblanadi. Urushlar juda ham ko'p talafotlar olib keladi. Mana qaranglar, birinchi jahon urushida hammasi bo'lib 10 millionga yaqin kishi o'ldirilgan, 20 million kishi jarohatlangan, 260-360 milliard dollar zarar ko'rgan. Ikkinchi jahon urushida 60 million kishi o'lgan. Ba'zi adabiyotlarda o'qitirishicha, urushda ko'z yumganlar soni 90 millionga qadar bo'ladi. 90 million kishi esa jarohat olgan bo'ladi. Bu urushda urushga sarflangan mablag'lar va vayronagarchilikdan ko'rilgan talafotlar, ikkinchi jahon urushida vayronagarchilikdan ko'rgan talafotlar hammasi bo'lib 3300 milliard dollardan 4000 milliard dollargacha tashkil qiladi. 1945 yildan 83 yillargacha esa 10 milliondan ko'p kishi o'lgan va jarohatlangan. Bu paytda endi qurollanishga ham juda ko'p xarajatlar ajratilgan va bu xarajatlar hammasi bo'lib 75 milliard dollarni tashkil etadi. 1991 yilda Iroq-Kuveyt urushida 200 milliard dollar xarajat qilingan. Bu urushda kuniga yarim milliard dollardan toki 2 milliard dollargacha pul sarflangan. Urush yillarida O'zbekiston aholisini anchagina o'sha paytda O'zbekistonda 6 million aholi bo'lgan, o'sha paytda 1,5 million kishi urushga qatnashgan va o'zbekistonliklar ham urushga katta jasorat ko'rsatganlar. 500 mingga yaqin kishi urushga vafot etgan, ko'pgina O'zbekistonliklar esa
нима тала нима ярадор бўлиб ҳам қайтишган. Бундан ташқари миллатимиз ва ўғлонларимиздан кўпкиналари қаҳрамонлик намуналарини қаҳрамонлик кўрсатиб, 300 нафар ўзбекистонлик жангчига қаҳрамонлик унвони берилган. Мана совет тўғрида яшаган 27 миллион одамнинг умрига зомин бўлган бу уруш. Мана халқимизга қанчадан-қанча азоблар олиб келган ва қанчадан-қанча аёлларнинг бева бўлиши, болаларнинг эса ўзининг дадажонидан маҳрум бўлиб, етим бўлиб қолишига сабаб бўлган. Шунинг учун ҳам урушларнинг асорати ҳеч қачон инсон қалбида ўчиб кетмайди. Бундан ташқари икинчи умумбашарий муаммо бу экологик муаммо бўлиб ҳисобланади. Ҳаммага маълумки, экология сўзини 1866-йилда Эрнст Геккель, немис олмон бир зоологи фанга киритган. Ойкос яшаш жойи логос фан, яъни турнинг атроф муҳит билан ва бошқа турлар билан алоқадорлигини ўрганувчи фанга экология деймиз. Лекин экология бу доирадан чиқиб кетди. Чунки мана жамият билан табиат ўртасидаги мутаносиблик бузилгандан сўнг экологик хавф бутун оламни қамрап олди. Ҳозир ер юзида ҳаммаси бўлиб 1.1 миллиард киши экологик хавфли регионда яшайдилар. Бундан ташқари 2 миллиарддан ортиқ аҳолига эса ичимлик суви етмаяпти. Ана энди асрлар туташиб қолган бир пайтда мамлакатимиз аҳолиси учун экологик хавф ро'бара бўлиб қолди. Буни сезмаслик ёки қўл қовиштириб ўтириш ўз-ўзидан ўзини ўлимга маҳкум этишдир деган Ўзбекистон Республикаси биринчи президенти Ислом Каримов. Мана энди бу чизмага диққат билан қарашларингизни сўрайман. Бу ерда 20-аср боши ва 20-аср охирида биосферада рўй берган ўзгаришлар таққосланган. Диққат билан қарасак, 20-асрда ҳаммаси бўлиб ер юзида 1 миллиард аҳоли эди. 20-аср охирида келиб 6 миллиард бўлди. Ҳозир эса ер юзида 7 миллиарддан кўп аҳоли яшайди. Бундан ташқари, ичимлик сув таъминоти 20-аср бошида тўлиқ бўлган бўлса, 20-аср охирига келиб ичимлик суви танқислиги жуда ҳам кўп мамлакатларга ёйилди ва юқорида айтганимдек 2 миллиарддан ортиқ аҳоли ичимлик суви танқислигига дуч келмоқда. Бундан ташқари, тоза биотта маҳсулотининг истеъмоли 10га тенг бўлса, 20-аср охирида 40га тенг бўлиб қолди. Ёки турларнинг биоттанинг қисқариши ҳам рўй берди. Ҳар бир турнинг биологик занжирдан йўқолиши бу экологик мутаносибликни йўқотишни энг катта хавфли тамойиллардан бўлади. Ёки ана масалан, олмахон билан арча ғуддаларининг сони ўртасида бовосталик бор. Ёки тинчликсевар балиқ билан йиртқич балиқ судак ўртасида мутаносибликлик бор. Одам 1 йилда 25 кг балиқ ямаса, уни мияси яхши ишламайди, ақлий жиҳатдан узаиф бўлади. Шунинг учун ҳам ҳар бирта экологик муаммо ниҳоятда долзарб ҳисобланади. Мана хўжалик фаъолиятидан издан чиққан ҳудудлар ҳам талайгина. Марказий Осиёда ҳам шундай. Бундан ташқари энергия истеъмоли ҳам бир неча баробар ўсиб кетди. Бу нима учун экологик кризислар рўй берди деган оддигина савол туғилиши мумкин. Мана масалан, Марказий Осиёни ҳам 60 миллион аҳолисини экологик инқироз четлаб ўтган эмас. Экологик инқирозлар бу фақатгина сувни етишмаслиги эмас, бу тупроқнинг сифатини бузилиши, турларнинг йўқолиб кетиши, бундан ташқари озон қобиғининг туйнигини пайдо бўлиши ва озон қобиғи туйнигидан эса карсинома, меланома каби касалликларнинг ўшиб кетиши ҳисобланади. Нима учун бу экологик кризис рўй берди? Энг биринчиси бу табиат қонунларини бузганимиз учун. Мана масалан, табиатда Либхнинг минимум қонуни бор. Бу деганики, ўсимлик атрофидан ёки ҳайвон атрофидаги ўзига керакли моддаларни минимум миқдоригача олса у соғлом бўлади. Лекин мана шу минимумдан кам бўлса, бу албатта уларни талафутига ёки касалликига сабаб бўлади. Ёки мана масалан, Вильямсни қайтариш қонунини олсак, биз тупроққа экамиз. Мана масалан, 70-йилгача биз доимо пахта экиб келдик. Пахта ердан айнан бир хил элементларни олди. Натижада тупроқ камбағаллашди. Бошқа ибора билан айтганда, тупроқ кучсизланди. Унинг ҳосилдорлик қиймати бир неча баробарга пасайиб кетди. Бунинг учун албатта алмашлаб экиш керак. Вильямснинг қайтариш дегани, биза ердан нимани олсак, ўша элементни, биза бошқа элементни экиш ҳисобига ўша тупроқдаги қиматни қайтаришимиз керак. Шунинг учун ҳам бу қонун Вильямснинг қайтариш қонуни деялади. Биз кўпгина китобларга айтамиз,
tabiat qonunu asraylik deb, lekin tabiat qonunini amal qilishni ular qaysilar ekanligini bilmaymiz. Mana masalan 70% qoidasini olsak, bu yerda har birta turni ov qilish miqdori 70% deb belgilanadi. Lekin bu hamma tur uchun emas. Ba'zi turlar uchun 30%ni ov qilish o'sha turni nobudligiga sabab bo'ladi. Yoki o'sha tur uxlayotgan paytda, masalan, qushlar uxlayotgan paytda ov qilish mumkin emas. Baliqlar urchinayotgan paytda ov qilish mumkin emas. 70% qonuni ba'zi turlar uchun bu 10% bo'lishi mumkin. Mana masalan, biz daraxtlarni kesamiz. Daraxtlarni ham muayyan miqdorda kessak, boshqasi o'sib o'rnini to'ldiradi. Agar biz mana shu chegaradan 70% qoidasidan chiqsak, albatta ekologik talafotlar ro'y beradi. Yuqoridagi qonunlar bularni hammasini seminar darslariga birta alohida nima tahlil qilamiz degan umiddaman. Mana yer sharining 18-kilometridan ozon qobig'i boshlanadi. 45-kilometrgacha bu bo'lgan qobiq 300 dobson birligi. Boshqacha aytganda, o'zimizni o'lchov bilan 3 mm'ga teng bo'ladi. U quyoshdan kelgan zaharli, zararli nurlarni orqaga qaytaradi. Mana qarangki, tabiatning shimoliy yarim sharida bu tuynuk kamaydi. 10% kamaydi. Demak, u 200 dobson bo'lib qoldi. Mana shu 200 dobson bo'lgani uchun yer да, karsinoma, melanoma деген kasalliklar ko'payadi. Bu ozon qobig'ini yemiruvchi moddalarni tabiatni o'zi hech qachon ishlab chiqarmaydi. Buni albatta insoniyat ishlab chiqaradi. Bular freonlar deyiladi. Ya'ni xolodilnikning sovutgichlarida, xonadagi konditsionerlarning sovutgichlarida ishlatiladigan modda bo'lib hisoblanadi. Eng kuchlisi bu metilbromid bo'lib hisoblanadi. Bir molekula bunday freonlar 100 ming molekula ozonni yemiradi. Demak, biz tabiatni har bir qismini u kichkina bo'lsa, chunki ozon qobig'i juda ham kichkina, 3 mm. Ana shuni 2% ga kamaygani yerda karsinoma, melanoma, teri raki kasalliklarini 10% ga orttiradi. Demak, inson tabiat bilan yashayotgan paytda tabiat borligiga aslo ziyon yetkazmasligi kerak. Mana bu yerda ozon qobig'i, ozon nima tuyniga ko'rsatilgan. Ana endi bu yerda biz aytdikki, har bir inson ekologik me'yorga rioya qilishi kerak. Savol tug'iladi. Har ekologik me'yor o'zi nima? Har bir ekologik komponent, ekologik omil o'zining sifat va miqdor ko'rsatkichlariga ega. Mana masalan, 3 xil omil bor. Biotda abiotik omillar, biotik omillar va antropogen omillar. Antropogen omillar deganda insonning tabiatga ta'siri tushuniladi. Abiotik deganda jonsiz narsalarning tabiatga ta'siri. Masalan, radioaktivlik, temperatura, namlikni ta'sir tushiradi. A biotik ta'sir deganda jonli organizmlarning bir-biriga ta'siri tushuniladi. Sayyoramizda hayot mavjud bo'lishi uchun muayyan miqdorda bosim, muayyan miqdorda radioaktivlik, muayyan balandlikda tog'lar, muayyan miqdordagilikda botqoqliklar bo'lishi kerak. Eng oddiy misol. Mana Buxoroda oldin juda ham ko'p laylaklar bor edi. Nima uchun? Chunki Buxoroda botqoqliklar ko'p edi. Botqoqliklar bu laylaklarni oziq-ovqati bo'lgan baqalarning yashash joyi edi. Mana botqoqlik kamayishi bilan baqalar kamaydi, baqalar kamayishi bilan laylaklar Buxoroga kelmay qo'ydi. Demak, hamma narsa bir-biri bilan, har bir tur bir-biri bilan zanjir kabi aloqador bo'lib hisoblanadi. Mana biz yuqorida aytdik, chuchuk suvda, ya'ni tiniq suvda yashovchi baliqlarning vodorod ko'rsatkichi 5dan pH, 5dan 9gacha bo'lsa baliq maza qilib yashaydi. Ammo bu pH 10 ga oshib ketsa, baliqlar nobud bo'ladi. Lekin bu pH 5dan kamaysa ham baliqlarning nobud bo'lishi kuzatiladi. Demak, har bir tur uchun abiotik me'yor ham me'yor, ya'ni uni pH ko'rsatkichi ham, suv vodorod ko'rsatkichi ham me'yorda bo'lsa, baliqlar yaxshi yashaydi. Sazan, biz bir yilda 25 kg baliq yeyishimiz kerak. Miyamizni aqliy qobiliyati joyiga kelishi uchun. Yaponiyaliklar yeydi bir yilda 69 kg. Islandiya yeydi bir yilda 92 kg. Bundan tashqari, mana bu chizmada sizlarga asal arini tabiiy ekologik me'yori ko'rsatilgan. Mana tabiiy ekologik me'yor nima? Asalari gulga qo'nmaydi. Gulni nektarda 4.125% glyukoza bo'lmasa, qayerdan biladi? Uning nima? Hid biluvchi organlarida juda ham hidni sezuvchi organlari kuchli taraqqiy etgan bo'ladi. O'shandan biladiki, bu yerda gulning nektarida 4.125%dan ko'p glyukoza bor. O'shanga qoladi. Xo'p, u qo'ndi. Qancha oladi? O'zini davdasidan 10dan 1 qism nektarni oladi. Undan ko'pini olmaydi.
Bu meyyor. Çünkü uçuyotkan paytida onun gavdasının özünün ağırlığı 0.008, 0.015 gramga teng. Bu asal arının tana ağırlığının önden bir kısmına. Demek o şey nektar oluyotkan payt, bu ana şunga nispeten önden bir kısmına oluş gerek. O şey payt, o asaları öyü geçe bemalol uçup buralı. Onun ayakçalardaki rayını kırıp, bize kaysı gülge konup, kaysı gülden nektar oluşunu bulamız. Mesela 1 hektar paxta zor 80 kilogram geçe asal beradı. Asal arının onaları bor, bu onaları, bana bırt da böyledi onaları. Erkakları trudni, birunini iborası bilen ye asip deyiladı. Bunlar bir neçe yüz de böyledi. İşçileri ise bir neçe yüz min de böyledi. Bana şu muhtori mutanosiplik saklanadı. Çünkü ona can hamaga iş buyuradı. Ve her bir uyaga begona asal arılarını kelişke kıymaydı. Boşka bir de asal arılar, konularını tozalap, havasını mutadır kılıp yuradı. Bundan dışarı asal arı nektarını ogandan giyin, oğzudan cıgıldonuyga, cıgıldondan oğzuga. 120 martadan 240 marta geçe o barıdı. Öşe bay, nektarını tarkıbıdaki namlik 80% kamayadı. Bu degeni asal tayor buldu degeni. İkinci bir iş arı olup, 6 burçaklık uyaga onu joylaşını boşlaydı. Birinci Mart'ta 6 burçaklık burçakka boşlanmışını maklarin degen bir balkonik örgenka. Onun burçaklığın numası ölçamı 109 gradis 28 minut 16 sekund. Haması bölüp 9100 katakka 4 kilogram asal yığadı. Şunun için ham Rumi yazadılar. Hakta Allah ilmi vurla bol arı, xona tiklaydı tüla halvo arı. Demek hiç kim asal arını işini insan kılolmaydı. Şunun için ham bize asal arını asılışımız gerek. Asal arı için en nozik meyor hittir. Demek biz atrofumuzda hiç kaçan iflos hidlarını, badboy hidlarını koymasak, asalarını, oylasını asırgan bölümümüz. Hatta barlarını yokuşumuz mümkün emas, defalantlarını taşışımız mümkün emas atrofka. Mana asaları gülden yoğaldı. Onun başarı mamuların üçüncüsü manavi kaşıklıklar. Manavi kaşıklık deganda bir-birini kırıp bilmeydigen adamlarının cemiyette fayda bölüşü. Bu cemiyette her kıl adamlar var. Oğlumlar, dohiler, bütün dünyada 400 dohi var. Lekin şu dohiler bölüşü olan 15% iktidorlu adamlar var. İnsaniyat arasında. Bu şular bulan bir galikta deviant hukuk atronlu öğrüler öz farzandını öldüredigen adamlar var. Ana bu manavi kaşıklaşış böyle bir sablanadı. Demek bugünkü dersimizde 15 imamolarının uç kılını uruş ve tinçlik, ekolojik pamu ve manavi kaşıklaşış mamularını görüp öttük. Manavi kaşıklaşış bu en asosiy insonun kalbi güzel bo'lishi kerak. İnsonun agar kalbi sof bo'lsa, güzel bo'lsa, u butun borliqni chiroyli qilib qo'yadi. E'tiborlaringiz uchun tashakkur.